Ассаламу алейкум. Узбекистан 24 телеканалы дастурларны студия 24 көрсәтүү белән дәвам итәрәде. Безнең бу галге сөхбәтебез 1 октябрь оқытучы ва мурабийлар көнеге багышланган булып, униң мавзусы мамлекетебез тарафыятының хәзерге баскычыда. Оқытучылар мехнатын кадрлаш, уларга һәр җиһаттан гамхорлык күрсәтүгә каратылыйоткан алохыда этибар ва тәлим тизимидә амалга ашырылыйоткан яңгылыклар, ислохатлар хакыда. Сөхбәтдашыбыз белән танышыйк. Узбекистан Республикасы халык Әлемі базары Шерзат Шерматов. Ассаламу алейкум, студиямызге хош келіпсіз. Шерзат Хотамович, өзіңізге яхшы малым, хазіргі вақытта юртымызда оқытушылық кәсібінің нүфузына ашырыш. Ва умуман жамият хайатыда устазлық мақамын юксалдырышке алоқта етібар қарадыр япты. Президентіміздің күні кече оқытушы ва мұрабейлер геолеген байрам табригіда хам, устаз мұрабейлік нақадар масулиятли ва шарафли кәсіп екелігі хақыда алоқта тәкідләп отырды. Ва оқытушыларның мавқиына ашырыш, уларге етарличе шар-шарат яратыш барасты, қылынайотган хазірдегі амали ішлер, бұндан кейін хам давам етішіге алоқта тоқталып отырды. Бұнда юксек етібар халық талымы тізімді сезерлерлі өзгерішлер үчін мұстахкем асас болмақты. Albatta, mana oxirgi 3 oy davomida prezidentimiz tashabbuslari bilan xalq ta'limida juda katta inqilobiy o'zgarishlarga asos solindi. Mana oxirgi 3 oy davomida 3ta katta prezidentimizning qarorlari qabul qilindi. Bu mana 14-avgustdagi yoshlarni ma'naviy, axloqiy va jismoniy barkamol etib tarbiyalash, ularga tarbiya tizimini sifat jihatidan yangi bosqichga ko'tarish chora-tadbirlari to'g'risidagi bu qaror eng birinchi asos yaratib berdi. Mana prezidentimiz aynan xalq ta'limi tizimidagi islohotni nimadan boshladi? Birinchi shu o'qituvchini obro'sini oshirish, o'qituvchilarga sharoit yaratilayotgan sharoitni oshirish, ularni oyligini qo'shimcha imkoniyatlar yaratish. Ya'ni juda ko'p muammolar bor. Maktablardagi holat deymiz, boshqa ularni ta'mir talabligi yoki internet yo'qligi va hokazo. Lekin eng birinchi sifatida prezidentimiz aynan o'qituvchini rolini belgilab berdi. Shuning uchun ham mana boshqa qancha masalalar bor, lekin aynan birinchi qabul qilgan qarorlari mana hozir inqilobiy o'zgarishlar. O'qituvchini oyligini oshirish, o'qituvchini prezidentimiz tomonidan xorijiy tajriba bo'yicha ko'p eslatib o'tilgan, aynan shu o'qituvchini nufuzini jamiyat iqtisodiyotining rivojlanishiga ta'siri bo'yicha mana bir misol sifatida aynan shu Yaponiyaning bosh vaziridan Yaponiya rivojlanish siri nimada deb so'ralganda, Yaponiyaning bosh vaziri biz o'qituvchiga imperator hurmatini, diplomatni daxlsizligini va vazir oyligini berganmiz. Mana mashu bizning iqtisodiyotimizni rivojlanishining siri deb aytgan ekan. Xuddi shunaqa prezidentimiz ham xalq ta'limi tizimidagi islohotni aynan shundan boshladi. Ya'ni birinchi o'qituvchining hurmatini oshirish. Umuman hech qanaqa o'zining funksiyasidan tashqari bo'lgan hech narsa ish bilan shug'ullanmaslik. Mana biz hozir viloyatlarda yuribmiz. Hamma o'qituvchilarimiz o'zini darsxonasida bolalarimizga dars beradi. O'z ishi bilan shug'ullanadi. O'z ishi bilan shug'ullanadi. Lekin avvalgi davrlarda, sentyabr va bu oylarda, oktyabr boshida o'qituvchilarimiz boshqa holatlarga duch kelgan. Afsuski shunaqa bo'ladi. Ikkinchisi daxlsizligi. Daxlsizligi deganda oxirgi yillarda juda ko'p o'qituvchining ustida tekshiruvlar, boshqa ishlarga yana byurokratik qo'shimcha yuklamalar va hokazo hokazolar. Mana bularni kamaytirish. Ya'ni qog'ozbozlik. Qog'ozbozlik va ortiqcha tekshiruvlar. Va uchinchisi mana vazir oyligi deganda mana bosqichma-bosqich oylikni ko'tarib berish bo'yicha qaror qabul qildilar. Bu mana birinchi bosqichi sentyabr oyidan boshlandi va keyingi bosqichi bu yanvar oyidan va albatta buni yana davom ettiramiz dedilar. Ya'ni prezidentimiz aynan ta'lim sohasida islohotni eng asosi bo'lgan o'qituvchini roldan boshladi. Ana undan keyin 5 sentyabrda prezidentimizning alohida farmonlari qabul qilindi va alohida qarorlari qabul qilindi. Umuman ta'lim sohasini boshqaruv tizimini tubdan isloq qilish bo'yicha barcha boshqa davlat organlarini aynan shu vazifalarni amalga oshirishga ularni yordam berish vazifalari belgilandi. Mana masalan farmonning 3-bandida aniq qilib yozilgan joylardagi hokimliklarni birinchi rahbarlari shaxsan nimalarga javob berish. Ya'ni o'sha maktablarimizni moddiy texnik bazasiga ko'maklashish, uni kuz-qishga tayyorlash masalalari, umuman ulardagi xavfsizlik masalalari, masalan maktabga keladigan yo'llardagi xavfsizlik masalalari va ularga umuman ko'maklashish masalalariga aynan mahalliy hokimiyatlarni rahbarlari, sektor rahbarlarini shaxsiy mas'uliyatli belgilab berildi. Direktorlarni boshqaruv mexanizmi o'zgaryapti, ularda
boshqaruv kengashlari tuziladigan bo'ladi maktablarda. Va bu boshqaruv kengashlariga har bir direktor yangi menejer sifatida hisobot beradigan bo'ladi. Ya'ni boshqaruv kengashining oldida hisobotdor bo'lgandan keyin boshqaruv kengashi o'sha maktabdagi eng faol ota-onalar hisobidan tuziladi va ular birinchi navbatda farzandini albatta kelajagini o'ylashga qiziqadigan odamlar bo'ladi. Masalan, oldin direktorlar qaysi komissiya qachon keladi deb shu bilan ko'proq vaqt ketgan, hayoli shuning uchun fasadni chiroyli qilish, ko'cha supurish, lekin bizning maqsadimiz kompyuterxonani toza bo'lib turish emas. Maqsadimiz shu kompyuterxonadagi kompyuterlardan samarali foydalanib o'quvchilarga yaxshiroq sharoit yaratish. Uni bir komissiya uchun ishlash davri o'tdi. Endi bundan buyog'i haqiqatda joylardagi direktorlar ham, o'qituvchilar ham o'zini ustida ishlab, asosiy vazifasi farzandlarimiz tarbiyasiga ishlash kerak. Mana shu masalalarni prezidentimiz 5-sentyabrdagi farmonlari va qarorlarida aniq belgilab o'tdilar. Hozir yana bir bu qaror bilan belgilangan dastur bo'yicha qilinish kerak bo'lgan juda ko'p ishlar bor. Endi fursatdan foydalanib men bir narsani aytmoqchi edimki, mana maktabga yordam berish masalasida prezidentimiz o'zlari tashabbus boshladi. Birinchi mana oylikni oshirish dediga. Bunda qarasa bir arzimagan narsaga o'xshab ko'rinishi mumkin, lekin 500 000 armiyaga ega bo'lgandan keyin arzimagan summaga oylikni oshiradigan bo'lsak, milliardlarga aylanib ketar ekan. Haqiqat. Biz endi hisob kitob qilib ko'rganimizda, mana Moliya vazirligi mutaxassislar bilan ko'p ishladik. Juda har xil yo'llarni, hamma imkoniyatlarni topib harakat qilib kengaytirganimizda, mana keyingi yilga shu oshirishimizga 278 trillion, deyarli 3 trillion qo'shimcha mablag' kerak. O'zbekiston iqtisodiyoti uchun bu juda katta mablag'. Hozir O'zbekiston bu mablag'i boshqa yo'nalishlarga ishlatish mumkin edi, lekin yo'q, prezidentimiz o'qituvchilik ishlatamiz dedi. Chunki hozirgi bu inson kapitaliga sarmoya bu eng katta sarmoya bo'ladi. Koreyada o'sha tabiiy resurslar hisobidan emas, aynan inson kapitaliga sarmoya hisobidan rivojlangan. Shuni hisobiga mana hozir agar demografik tendensiyani qaraydigan bo'lsak, Koreyada 80-chi yillardagi demografik holat, ya'ni bitta ayolga 226 ta farzand tug'ilish to'g'ri keladigan 80-chi yillarda bo'lgan ekan, bizda hozir xuddi shunaqa holat, ya'ni bitta ayolga 226 ta farzand tug'ilishi mos keladi keting. Shuni hisobiga hozir O'zbekiston demografik dividend olish etapida turibdi. Ya'ni hozir agar hammamiz birgalashib ta'limga e'tibor qaratadigan bo'lsak, O'zbekiston juda katta iqtisodiy sakrashga ega bo'lishi mumkin. Koreyada bir bejiz yetishmaydi, eng baxtsiz bolalik degan darajagacha yetib borgan, chunki ota-onalar uni ertalabdan kechgacha bolasini o'qitgan. Ertalab maktabga borgan, keyin o'sha prodlyonka deymiz, keyin kechki maktab, keyin repetitor va hokazo, kechasi 12 dan keyin ham o'qitar ekan. Shunda alohida qonundan qabul qilib qo'yganki, 12 dan keyin o'qitish mumkin emas deb. Shu darajada ta'limga e'tibor, chunki ular biladi, farzandi kelajakda muvaffaqiyatga erishish uchun faqat ta'lim. Shuning uchun eng ko'p ta'limga e'tibor bo'lgan. Lekin unda olib qarasiz, 60-chi yillarda Koreya davlati eng nima deydi, nochor davlatlardan biri bo'lgan. Jon boshiga yalpi ichki mahsulot 60 dollar atrofida bo'lgan. Ya'ni urushdan keyingi davlat. Butun Latin Amerika davlatlari ularga gumanitar yordam ko'rsatgan. Lekin ular shu demografik dividenddan to'g'ri foydalanish hisobiga hozir dunyoni top 10 tali davlatga kiradi. Mahalliy hokimliklarni ham hozir mana 2 yil davomida oxirgi islohotlarni ko'rsangiz, soliqlarni bir qismi o'zligi qolyapti va o'zi hal qiladigan bo'ladi, qayerga ishlatishi. Endi biz yaqinda reyting qildik. Reyting qilib hisobladik. O'sha mahalliy hokimliklarni qaysi biri ko'proq maktabga qo'shimcha yordam beryapti. Ya'ni bir o'quvchi soniga qo'shimcha pul ajratish bo'yicha bir reyting qiladigan bo'lsa, juda qiziq holat bo'ldi. Eng birinchi o'rinni Qoraqalpog'iston Respublikasi oldi. Ya'ni bir o'quvchi soniga 245 ming so'm qo'shimcha ishlatgan ekan, umuman olib qaraganda 82 milliard qo'shimcha mahalliy byudjetdan mablag' ajratgan. Shuni hisobiga mana maktablarning kuzgi qishki tayyorligi deymiz, boshqa mana shu mana tuman olis bir maktabiga borsangiz ham umuman hech odam yurmaydigan joyga o'xshaydi, borsangiz maktabida o'sha plastik romlar, hamma qulayliklar bor. Profnastil qo'ygan va ancha harakat qilgan. Qaniydi endi qolgan hokimiyatlarimiz ham o'zida qo'shimcha qolayotgan mablag'laridan shunaqa harakat qilib, chunki u qo'shimcha qolgan mablag'i ular o'zi qaysi birinchi ehtiyoji bo'ladigan bo'lsa, shunga qarab ishlatiladi. Bu mana ikkinchi katta yo'nalish deydigan bo'lsak, endi uchinchisi.
Üçüncüsü, mana bütün rivojlangan davlatlarda foydalanadigan imkoniyat bu maktab bitiruvchilarini jalb qilish. Mana men o'zim Amerika Yale universitetini bitirgan bo'lsam, bu dünyada eng boy universitetlardan biri hisoblanadi. Bir yillik kontrakt puli 60 ming dollardan oshib. Lekin shunda ham shu puli yillik xarajatini to'rdan birini ham qoplamaydi. Qolgan hamma xarajatlar asosan bitirib ketgan odamlarni homiylik yordami hisobiga. Juda katta pul topadigan universitet. Prezidentimiz ana shu 5-sentyabrdagi tasdiq bergan qarorlarida dasturimiz bor edi. Shu dasturga ko'ra biz bugun texnik loyihani yo'lga qo'ydik, ya'ni onlayn platforma. Onlayn platforma orqali istalgan maktab bitiruvchisi u O'zbekistonda yashaydimi, chet elda yashaydimi, o'zini maktabini telefondan tanlab, masalan, Toshkent shahri, men o'zim ham hozir ko'rsatdim, Toshkent shahri Olmazor tumani 22-maktabda mana pulini yozib, bemalol to'lab borishi mumkin. Va shuni orqali maktabiga yordam qiladi. Ya'ni har bir insonni kelajakdagi muvaffaqiyatiga juda katta poydevor qo'ygan bu uni maktabi, uni ustozlar. Albatta bu. Ana endi shu foydani ko'rgandan keyin har bir odam muvaffaqiyatga erishgan, yaxshi bir biznesmen bo'lgan, yaxshi bir lavozimga erishdi deydi. Bir maktabini eslab agar yordam qiladigan bo'lsa, albatta bu keyingi avlodlarga yanada qo'shimcha bir imkoniyat yaratiladi. Shunga mana prezidentimizdan boshlangan tashabbusi, maktabga yordam berish tashabbusi, ustozlarni qo'llab-quvvatlash tashabbusini bir umummilliy harakatga aylantirib yuboradigan bo'lsak, mana Koreyada ham aytganimdek faqat davlat qilmagan. Butun hamma jamiyat o'sha oilalari yemay ichmay shu bolasini o'qishiga sarf qilgan. Mana shuni hisobiga mana 60-yillardagi Koreya bilan hozirgi Koreya umuman solishtirib bo'lmaydi. Imkon boricha hozir ta'limga ko'proq hamma tomonlama, hamma imkoniyatni jalb qilgan holatda bir umummilliy harakat qilib, agar yordam berishga yo'lga qo'yib yuboradigan bo'lsak, men o'ylaymanki, o'sha prezidentimiz tomonidan boshlangan va uzoq muddatli strategiyaga hamohang ravishda aynan O'zbekistonni yaqin 5-10 yildagi juda katta iqtisodidagi o'zgarishlarga sabab bo'ladi, shunga menimcha imkoniyat bo'ladi. Shuning uchun mana bu fursatdan foydalanib ustozlarimizni yana bir bor tabriklayman. Aynan shu islohotlar o'zagi ustozlarimiz. Mana hozir fikrlaringizdan ma'lum bo'layaptiki, chiqarilayotgan yoki qabul qilinayotgan farmon va qarorlar shunchaki qog'ozlarda qolib ketmayapti. Bu amaliy tarzda o'zini ifodasini ko'rsatayapti va o'ylaymizki, bu kelajakda albatta o'zining ijobiy natijasini beradi. Keling, shu mavzuni davom ettirsak-da, siz vazir sifatida o'qituvchilar nufuzini mustahkamlash borasidagi sa'y-harakatlarning mazmun mohiyatini nimalarda ko'rasiz? Va buni nimalardan iborat deb o'ylaysiz? Mana eng asosiysi ularni moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlash, mana oyligini oshirish, qo'shimcha masalan ipoteka kreditlari bo'yicha qo'shimcha uy-joy bilan ta'minlash, bir iste'mol kreditlari berish, shu kabi mana bu birinchi qism deydigan bo'lsak, keyingisi mana ularni funksiyasidan tashqari bo'lgan istalgan ishga jalb qilmaslik. Asosiy faoliyat bilan shug'ullanish. Lekin joylarda mana respublika Toshkentda endi qaror chiqdi deylar, lekin uzoq tumangacha yetib bordimi degan savol bo'ladi. Endi uzoq tumanlarga borish uchun biz u yerdagi bizning sohamiz xodimlariga, o'qituvchilarimizga sharoit qilib berishimiz kerakki, bemalol o'zining dardini ayta oladigan mana Xalq ta'limi vazirligi hozir respublikadagi barcha xalq ta'limi xodimlari, eng asosiysi shu o'qituvchilarimizni himoyachisiga aylanish kerak. Buning uchun mana prezidentimiz qarorlariga ko'ra bizda huquqiy alohida xizmat tuzildi va ustoz ovozi virtual inspektor yaratdik. Ya'ni Telegram hozir deyarli hammada odamda bor. Telegramda ustoz ovozi bot deb qidirsa, bizga istalgan o'qituvchimiz murojaat qilishga platforma ochiladi va qanaqadir joylarda noinsoflik bo'layotgan bo'lishi mumkin yoki bir uni ishiga to'g'ri kelmaydigan ishga jalb qilish, ya'ni eskichasiga afsuski joylardagi ba'zi bir rahbarlar tomonidan hal Toshkent uzoqi, ha o'tkazish yetib bormaydi degan qabilida ish tutib qolishi mumkin. Bemalol mana rasmga olib yoki bir o'zini arizasini olib yoki videoga olib bizani Telegramga jo'natishi mumkin. Bu qancha vaqtda ko'rib chiqiladi? Imkoni boricha tez muddatda ko'rib chiqib, chora ko'rishga harakat qilamiz. Chunki rostdan ham mana hozir bu Telegram botimizni qo'yganimizdan beri
800-дан артык мөрәҗәт килеп төште. Мен жүрәк хурсанмын, безгә республика баш прокуратурасы ярдәм бирәпти, тегешле башка хезмәтләр белән хәмкарлыкта. Истәлгән бунака халат була дигән булса, чара күрүшкә хәрәкәт кылабыз. Сөхбәтебез өз-өздән оқытучылар өчен яратылган шартларга барып тақалыпты, торымы? Шу орында соңгы 1,5 ай ичидә педагог кадрларның моддий, манави ва иҗтимаи мухафазасын тәэминлаш буенча амалга ашырылган эшләр кандай? Аныг мисаллар асосында айтып ота аласызмы? Энди аныг мисал, мана хәзер истәлгән мәктәпкә барыйм. 1 ел алды мана мәшәп истәлгән мәктәпкә барганыгызда канақ ахвал булардды? Хәзер барганыгызда канақ ахвал? Мана без хулутларда барам. Мана пахта далаларда теримчиларыбыз йөрди. Ләкин мәктәпкә барсагыз, һәмме мәктәп ханасында дәрсдә, һәм үзен асосый вазифасын башкара. Ягъни киләчәк авлатыбызны билим алып Bunu özü juda katta kontrast. Bunu özü juda katta kontrast ve bu şu prezidentimizin siyasi iradalarını hakiki ispatını ko'rib tursa bo'ladi. İstalgan o'qituvchi bilan gaplashsangiz joyga chiqib. O'qituvchining kayfiyati umuman boshqacha. O'qituvchining kayfiyatida o'ziga bo'lgan ishonch. Ishonch ortib boryapti. O'z vazifasiga bo'lgan mehr, ishonch va mana bizani eshitadigan davra ham keldi-yu, mana kuni kecha Turkistonda tadbir o'tkazdi, juda ko'p viloyatlardan o'qituvchilarni olib keldi. O'qituvchilar minnatdor. Kelib prezidentimizga bizning rahmatimizdan yetkazib qo'ying deb nima dedi? Xursand bo'lib shu gap aytib ketishyapti-da. Bu albatta juda katta natija deb o'ylayman. Mani Shirzod Xotamovich, mana yuqorida direktorlar faoliyatiga ham alohida urg'u berib o'tdingiz va bugungi kunda aynan maktablar reytingini yanada oshirish borasida ko'plab amaliy ishlar qilinyapti. To'g'rimi? Masalan, ayrim maktablar faoliyatida oqsoqliklar kuzatilayotgan bo'lsa, aynan o'sha maktab direktorini lavozimidan ozod etib, boshqa maktabda agar yaxshi natijalar kuzatilayotgan bo'lsa, reyting yuqori bo'lsa, o'sha maktab direktor har ikki maktabga ham rahbarlik qilish huquqiga ega bo'lar ekan. Shu haqda ham aytib o'ting. Xalq ta'lim tizimida boshqaruvda juda bir yangi yo'nalishlarni ochib berish bo'yicha vazifalar qo'yildi. Shulardan bittasi mana tarmoq maktablar. Hozir siz aytayotgan misolingiz bu tarmoq maktab. Mana ko'pchiligimiz bilamiz, maktablarda ikkita, uchta smenada o'qiydi, bitta sinfda bola ko'p, o'quvchi soni ko'p degan gaplarni ko'p eshitganmiz. Juda qiziq holatda, mana masalan, Toshkent shahrida ikkita maktab Bittasida deyarli 3-ta smena o'qishyapti. Chunki direktori yaxshi, necha yildan beri tartib qo'yib qo'ygan, hamma o'shaqa harakat qiladi. Lekin shunday yo'lni buyoq betida yana bitta maktab bor, 0-3 smenada. Ya'ni masalan, 1000-taga mo'ljallangan maktab bo'lsa 300-tagina bola o'qiydi deydi. Lekin nimaga buni direktori ham bir xil oylik olish kerak. Bu natija katta natija ko'rsatyapti. Ham davlatni mablag' ajratilyapti. Bu davlat mablag'ini samarali foydalanmayotgan direktor bemalol yuribdi. Bu uchta smenada o'qiyotgan direktor bechara hamma ustidan shikoyat qiladi. Hamma muammo bunda, hamma gapi bu ishda. O'zi teskarisi bo'lish kerak. Bu direktor rag'batlantirishimiz kerak. Kam quvvatda ishlatayotgan direktorni unga nisbatan chora ko'rish kerak. Shuning uchun hozir hamma o'sha kam quvvatda ishlayotgan maktab direktorlariga ogohlantirish berganmiz. Ayniqsa bir yildan oshiq direktor lavozimida ishlab, maktabini shu 03, 04, 05 gacha ishlatgan direktor bo'lsa, unga direktorni qanchalik lavozimga loyiqli degan masalasi ko'rib chiqiladi. Hammasiga rasman ogohlantirish berganmiz va buni maqsadimiz tarmoq maktabini yo'lga qo'yish. Mana bir Toshkent shahrida, Shahantohur tumanida mana bir pilot sifatida ikkita maktab qilib ko'rdik. Demak, boshida albatta tushunmovchilik bo'ldi, qiyinchilik bo'ldi, va hokazo. Lekin hozir juda ko'p ota-onalar, aynan shu maktab direktorlari ham xursand. Nimagaki bu 3-ta smena bo'lib ketgandan keyin maktabga 1-sinf sinib ochmaysan degan unga to'xtatib qo'yilgan ekan. Endi faraz qiling, maktabda yaxshi ishlagani uchun uni jazolanib, unga 1-sinf smena ochilmayapti-da. 1-sinf smena ochilmagandan keyin 1 yil 1-sinf smena bo'lmaydi, 1-sinf sinib bo'lmaydi. Keyin 2-chi, 3-chi, keyin 10 yildan keyin bitiruvchisi bo'lmaydi maktab. Ular orasida o'quv jarayonlari butunlay buzilib ketadi. Yaxshi ishlagan maktabni jazolayapmiz. Undan ko'ra hozir mana tarmoq maktab qilganimizdan keyin shu maktab hozir 6-ta 1-sinf ochdi. Ya'ni yomon yo'lda ishlayotgan maktabni
Bu mektebi ikinci korpus sıfatıda bağlı verdik. Bu mektebi direktörü iki de mektebi bemalı başkaladı. Eğer yakışı buladı gönbüsü, kigin yana koşuşu mümkün, yana koşuşu mümkün. Bu sınav yani, tariqası da gece yaptı hazır. Hazır, yakışı mektebi direktörün təcrübəsini dan ko'proq odam foydalanishga imkoniyat yaratyapmiz. Yana bir katta bitta o'zgarish qilishimiz kerak bo'ladigan narsa bu voucher moliyalashtirish tizimi. Ya'ni hozir maktab haligi 0 smenada ishlasa ham, 1 smenada ishlasa ham, masalan shu kommunal to'lovlari boshqalarga deyarli bir xil pul to'lanadi. Voucher tizimiga o'tilgandan keyin hozir mana prezidentimizning qarorida bu masala ham qo'yilgan. Hozir mana Mirzo Ulug'bekdagi bir qator maktablarda bu aprobatsiya qilinyapti, pilot loyiha amalga oshirilyapti. Qancha yaxshi ishlagan maktab direktori bo'ladigan bo'lsa, bu shuncha ko'proq o'ziga markazlashgan moliyani olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Va shuning orqasidan u maktabga o'sha kommunal to'lovlari bormi, boshqalar imkon boricha iqtisod qilib o'zini samarali ishlatish, ya'ni menejerga aylanib boradi. Yaxshi menejer bo'lgandan keyin albatta u tarmoq maktablarini ko'paytirishga harakat qiladi, chunki qancha ko'p pul topgandan keyin uni o'zini shaxsiy rag'batlantirishga ham imkoniyat bo'ladi. O'zaro maktab direktorlari o'rtasida ham sog'lom raqobat yuzaga keladi. Ko'pgina ustozlar uchun quvonchli yangiliklardan biri, aynan nafaqadagi ustozlarimiz ham oylik maoshi bilan birgalikda nafaqa pulini ham olish imkoniyatiga ega bo'lyapti, to'g'rimi? 5-sentyabrdagi shu prezidentimizning farmonlari bilan, qarorlari bilan bu hamma yangi o'zgarishlar mana qonuniylashtirildi. Va 1-yanvardan o'sha nafaqadagi bo'lgan yaxshi ustozlarimiz albatta nafaqasini to'liq ola oladigan bo'ladi. Juda ko'p ustozlar bor, nafaqa yoshiga chiqqan, lekin uni hayotiy tajribasi, bilimi, o'zini ustida ishlashiga qiziqishi hozirgi yoshlarimizga nechtasidan ko'ra kuchli. Nimaga biz u ustozimizdan chekka chiqarib qo'yishimiz kerak? Uni albatta imkoni boricha foydalanishimiz kerak. Juda ko'p ustozlarimiz bor, aynan shu yoshida hozirgi ham yoshligiga qaraganda ko'p bilim, ko'p tajriba, ko'p shijoatga ega. Ulardan foydalanishga mana prezidentimiz sharoit yaratib qo'ydi. Tushunarli. Keyingi savolim, Toshkent shahrida tobora rus tilida ta'lim beruvchi maktablar soni ko'payib boryapti, to'g'rimi? Bu qaysidir ma'noda o'qituvchi rus tili o'qituvchilariga bo'lgan talabni ham oshiradi. Rus tilida ta'lim beruvchi kadrlar yetishmasligi masalasini hal etish borasida qanday ishlar qilinyapti? Endi bu ikkita tomonlama masala. Birinchi, albatta, rus tili kadr yetishmasligi masalasi bo'yicha xos tegishli hamkorlikni yo'lga qo'yamiz. Mana Rossiya Federatsiyasining pedagogik universitetlari bilan bizani o'qituvchilarimizni maqsadli ravishda o'qitib beraman degan kelishuvga keldik. Ya'ni qancha o'qituvchi kerak bo'ladigan bo'lsa, ulardagi pedagogik universitetlarga olib borib o'qitib kelish imkoniyatlarini ham hozir ishlayapmiz. Lekin ikkinchi tomoni ham bor-da, masalan. Masalan, ikkinchi tomoni hozir nimagadir juda ko'p ota-onalar o'zi ota-onasi o'zbek, uyda faqat o'zbekcha gaplashadigan ham bolasini ruscha maktabga berish tendensiyasi juda qattiq avj olib ketdi. Bu narsani imkon boricha juda qattiq avj olmagani ham yaxshi, chunki bu hamma rejalashtirishib o'zgarish bo'lib ketadigan bo'ladi. Biz parallel ravishda o'zbek maktablarida ham rus tili darsini yaxshilashimiz kerak. Chunki u ko'p ota-onalar buni berishining sababi o'zbek maktabida birinchidan shu rus tilini yaxshi o'tmaydi deydi va ikkinchidan umuman ta'lim yaxshi emas degan fikr qilib, o'zbek rus maktabida ta'lim yaxshiroq deb o'zim bilmasam ham shu bolam bilsin deydi. Mana hozir Toshkentda juda g'alati holat. Yangi farzandni berayotgan deyarli yarmisi ruscha maktabga berishga harakat qiladi, lekin shuncha rus tili o'qituvchisi bormi? Rus tilida beradigan. Va mana boshlang'ich ta'limni berdi ham deylik. Undan keyin 5-sinfdan boshlab boshqa fanlar kirishni boshlaydi-ku. Geografiya, fizika, algebra, hokazo. U fanlarni rus tilida o'tadigan o'qituvchilar esa umuman defitsit. Chunki yillar davomida u kvotalar, u predmetlar bo'yicha tayinlangan o'qituvchilarga unaqa yetarlicha kvota bo'lmagan. Mana yashirishga hojat yo'q. Bugungi o'sha rus maktablarida ta'lim olayotgan o'quvchilarimiz bora-bora o'zbek tilini unutishyapti. Vaholanki O'zbekistonda yashayapmiz. Birinchi navbatda o'z ona tilini mukammal bilish kerak, to'g'rimi? Shunday o'quv bolalarimiz borki, ular o'zbek tilida siz bilan muloqot qila olmaydi. Bu qaysidir jihatdan bu albatta noto'g'ri bo'ladi.
Albatta bo'lmaydi. Chunki masalan, ota-onasi o'zbek bo'lib turib, ota-onasi o'zbek bo'lib turib, bolasini ruscha maktabga berdi lekin ertaga u bolasi o'zbek tilida gaplasha olmasa, bu ham ayanchli holat. Bu albatta ayanchli holat bo'ladi, chunki ham davlat tili ham ona tili. Birinchidan bilish kerak. Ota-onalardan mana fursatdan foydalanib iltimos qilardik. U bitta tilga bari mukassasdan ketib kelib qolish kerak emas-da, odam birinchi bari o'zini ona tilisi. Bizani milliy mustaqilligimizni asosi ham shu bu til. Yaqinda mana til bayramimiz keladi. O'z ona tilimizni bilishimiz shart. Davlat tili, davlatini bilishimiz shart. Unga qo'shimcha ravishda albatta rus tili bo'ladimi, ingliz tili, fransuz, nemis va hokazo. Qancha ko'p tilni bilsa, shuncha yaxshi. O'zim ham chet tilni o'rganish uchun birinchi bitta tilni yaxshi bilib olish kerak. Mana masalan, men o'zim shaxsiy tajribamdan keladigan bo'lsa, men rus tili va ingliz tilini o'rganish uchun albatta birinchi ona tilini grammatikasi, so'z tuzilishi, so'z tarkiblarini o'rganganim uchun shu asosdagina boshqa tilni o'rganishga oson bo'lgan. Avza odam o'zini tili qanaqa ishlashini bilmasa, boshqa tilni o'rganishi ham albatta qiyin bo'ladi. Mana bizni kuzatayotgan tomoshabinlarimizga yorqin misol sifatida sizning o'sha tutgan yo'lingizni to'g'ri ekanligini keltirishimiz mumkin. Va so'nggi savolim, bugungi kunda maktablar sinfxonalarga e'tibor bersak, ya'ni o'quvchilar soniga e'tibor bersak, 40 nafar atrofida bo'ladi. Bu qaysidir ma'noda ta'lim sifatiga ham ta'sir qiladi, to'g'rimi? Agar xorij tajribasini o'rganadigan bo'lsak, bitta sinfda 20 ta, 25 ta bo'lishi kerak. Mana shu jihatlar qanchalik o'rganib chiqilyapti? Endi o'zimda qarasa normativ bor. O'zbekiston ish kerak emas. Oddiy maktablarda, maxsus ixtisoslashtirilgan maktablarda 30 ta ish kerak emas. Lekin har bir ota-ona albatta bolasini o'sha yaxshi o'qituvchiga bergisi keladi. Buni yechimi hali yetganimdek. Yaxshi ishlaydigan tarmoq maktablarni ko'paytirishimiz kerak. Tarmoq maktablarni ko'paytirib, o'qituvchilarni tayyorlash masalasi. Yaxshi o'qituvchilarni ko'paytirishimiz kerak. Qancha yaxshi o'qituvchi ko'payadigan bo'lsa, ular orasidagi farq juda katta bo'lmaydigan bo'lsa, albatta ota-onalar ham u 40 tali sinfda emas, yo yoshroq o'qituvchi bo'lsa ham o'qituvchiga berishga harakat qiladi. Faraz qiling, 40 ta bolaga 1 minutdan gapira oladi bir dars paytida, 6 ta yoki 12 ta bolaga o'qituvchi qancha imkoniyat bo'lishi mumkin. Xuddi bir repetitorga borgandek. Endi u qishloq maktabida agar o'tta yaxshi o'qituvchi bo'lsa, o'tta juda katta bilimli bolalar yetishtirib chiqarishimiz mumkin. Shuning uchun u o'quvchi soni albatta bu katta rol o'ynaydi. Vaqti agarda shu tarmoq maktablari, voucher orqali to'lash tizimi, moliyalashtirish tizimi hamda o'qituvchilarni attestatsiyasi, o'qituvchini ishiga bo'lgan qiziqishini oshirish bo'yicha qilinayotgan mana ko'zlangan rejalarni amalga oshirish jarayonida bu o'z yechimini topib ketadi. Sherzod Xotamovich, bugungi studiyamizdagi ishtirokingiz uchun va mazmunli suhbat uchun sizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz va fursatdan foydalanib sizni va barcha ustoz murabbiylarimizni bugungi bayram bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Eslatib o'tamiz, bizning bugungi suhbatdoshimiz O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vaziri Sherzod Shermatov bo'ldi. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha, salomat bo'ling.